Inson umrida shunday qadrli kunlar bo'ladiki, u kunlar mehr, quvonch va samimiy tilaklarga to'ladi. Bugun ham ana shunday unutilmas lahzalardan biri. Tug'ilgan kun bu shunchaki yoshga yosh qo'shilish emas, balki ortda qolgan go'zal xotiralar, erishilgan yutuqlar va oldinda kutayotgan yangi orzu-maqsadlar bayramidir. Shu go'zal kunda barchamiz ezgu niyatlar bilan yig'ilib, bugungi bayram egasiga eng samimiy tilaklarimizni yo'llash uchun yo'l olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'misiz, salomatmisiz? Rahmat. Ming bor uzr, bezovta qildim. Barnoxon aya bilan bog'landim, Mayajon. Ha, men. Siz bilan tug'ilgan kun tabriklari loyihasi kutilmagan qo'ng'iroq sahifasidan bezovta qilib turibman, onajon. Voy, rahmat. Bugungi Allohimizga ne'mat, Habibimizga ummat bo'lgan tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, qizim, rahmat. Alloh umringizni ziyoda qilsin, taningizni sog' omon, baxtli, saodatli yashamoqlikka Robbim o'zi musharraf aylasin inshaalloh. Rahmat, rahmat. Bugun sizni tavallud ayyomingiz va shukronalik, shodiyonalik kuningiz bilan tabriklash uchun chiroyli, samimiy niyat, tilak, tabriknoma xatlari jamoamizga yetib kelgan ekan. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi tabriknomani kim, qay bir yaqin qadrdon mehriboningiz yuborgan bo'lishi mumkin, a? Kim biladi endi? Taxmin qilib ko'rmaysizmi bir? Yaqinlarim kim qilgan bo'lsa ham rahmat, kim eslagan bo'lsa ham. Keling, biroz yordam beraman. Jon jigarlaringiz, mehribonlaringiz orasida kimdan bo'lishi mumkin? Singlim. Mashalloh, taxminda hech ham sira ham adashmadingiz. Juda ham to'g'ri topdingiz, mashalloh. Ilohiy umridan baraka topsin. Inshaalloh. Inshaalloh. Mehr oqibatingizga sira ham hech ham ko'zlar tegmasin. Allohim yaxshi kunlarda, yaxshi davrlarda birga bo'lib yurmoqlikni nasib qilsin inshaalloh. Rahmat, amin, amin. Qolaversa, ular bilan birgalikda onajoningiz Muhabbatxon ona, qolaversa, ular bilan birgalikda jon jigaringiz Ra'noxon aya va barcha yaqin qadrdonlar eng go'zal, eng chiroyli niyat tilaklarni ushbu kunda siz uchun yuboribdi, sizni tabriklash uchun, xursand qilish uchun. Rahmat, hammaga umrlar uzoq bo'lsin, hammasini. Inshaalloh. Doim ularni baxtiga siz ham sog' va omon bo'lib, o'zingizni asrab. Sizga ham rahmat qizim, sizga ham rahmat. Ishlaringizda omad. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Yuzlaringiz yorug' bo'lsin. El xalqim deb tabriklab charchamaysizlar, ilohiy rahmat. Inshaalloh, rahmat. Alloh rozi bo'lsin va ijozat bersangiz, singiljoningizni siz uchun atalgan tabriknomalarni o'qib eshittiraman. Maylimi? Mayli, mayli. Marhamat. Yo'qlamasman bir kunda bir bor, lek sizni har kuni o'ylab yuraman. Bugun qalbimdagin etayin oshkor. Opajon, men sizni juda-juda yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Dardkashim, sirdoshim, dunyodagi eng mehribon insonim opajonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz munosabati bilan chin qalbimdan tabriklayman. Alloh hamisha sizni biz uchun omon qilsin. Yaratganga behisob shukrlar bo'lsin deyman. Onam kabi g'amxo'r, do'st kabi yaqin, ustoz kabi dono maslahatchi, har qanday vaziyatda yonimda bo'lib, mehrini qo'llab-quvvatlashi shirin so'zni ayamagan insonni opa qilib berdi. Opajon, Alloh hamisha sizni yomon ko'zlardan, hasaddan, darddan himoya qilsin. Qalbingiz ilm, olim, mehr, muhabbatga, quvonch, shodliklarga to'la bo'lsin. Inshaalloh Allohni baytida mehmon bo'lishlikni, Ka'batulloh, Makkatulloh, Madinalarga takror va takror borishlikni nasib qilsin. Allohim, Robbim sizga eng go'zal xayrli hayotni taqdim qilsin. Oilangizni, go'zal xonadoningizni nurli bekasi, farzandlarni mehribon onasi bo'lib doim yonimizda mehribon aziz opajonimiz bo'lib yuring. Allohimga behisob shukrlar aytaman. Shunday go'zal mehribon oilamiz bor va doim yonimda bo'lgan, shirin so'zni ayamaydigan, meni qo'llab-quvvatlaydigan opajonim bor deya. Inshaalloh. Eng baxtli ayol bo'lib yashang. Baxtingizga ko'zlar tegmasin. Qadringiz nondek aziz, qalbingiz qordek oppoq, hayotingiz esa zilol suvdek shaffof va tiniq bo'lsin. Oilaviy barqarorlik, go'zal hayotni siz uchun tilab qolaman, opajon. Allohim hamisha sizni yomon ko'zlardan, hasaddan, darddan saqlasin. Yoshingizga yosh, umringizga fayzu baraka, hayotingizga tinchlik, xotirjamlikni ravo ko'rsin. Bugungi tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Doim Allohni, Yaratganni panohida bo'ling. Kulib yuring, eng baxtli inson bo'lib yashang. Dard kelsa, dardimga malham bo'lganim, quvonsam, qo'shilib birga kulganim, g'uborsiz yoshlikda sho'xliklar qilib, qadrdon jondayin birga bo'lganim. Jonimga jondoshim bo'lasiz har dam. Taftingiz qalbimga eng shirin malham. Bu ko'hna dunyoda yagona borim, siz meni farishtam, jannatim opam. Dunyoga alishmam bitta so'zingiz, menga kerak biling faqat o'zingiz. Mendek bir beboshga bo'lib parvonam, yaxshiyam yonimda borsiz-a, jonim, mehribonim opam. Yuzingiz doim quyosh nuridek porlab tursin-u, yuzingizda kulgu, quvonch, shodlik bo'lsin. Hayotingiz misli yuzingizdek chiroyli bo'lsin. Hecham g'am tashvish ko'rmang, xasta bo'lmang. Hamisha bizni baxtimizga omon bo'ling. Sizni juda-juda yaxshi ko'raman. Mehribonim, dilkashim, onam kabi g'amxo'r opajonim, deya o'zlarini go'zal, chiroyli niyat tilaklarini Rahmat. yuborgan ekanlar bugun, ayajon. Rahmat. Rahmat. Agarda sizni ham ular uchun aytishni istagan niyat tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Iloyim, yurtimiz tinch bo'lsin. Ishlaringizga Inshaalloh. omad. Singiljonlarimga, Rahmat. jigarlarimga katta rahmat. Sizni ishingizga omad, qizlarog'im. Rahmat, Hamisha Alloh Alloh rozi bo'lsin. Unumini bersin ishlaringizni. Rahmat Rahmat. qildim sizga. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mehr oqibatingiz aslo yo'qolmasin. Iloyim. Hamisha xursand bo'lib, Allohim suygan bandasi bo'lib yuring. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat. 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 Sog' bo'ling. Alloh Ishlaringizga rozi omad. bo'lsin. Rahmat sizga ham. Ishlaringizga omad, baraka. Sizga ham niyat tilaklaringiz hamroh ijobat bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, rahmat. Taqdir bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar, ayting etni? Yiroqmizu, ammo yaqin kun kellarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda, hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, g'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Ota uyda yo'qdir sira armonimiz. Shodliklarga to'la o'tdi har onimiz. Parvarishni qoyil qildi bog'bonimiz. Bitta bog'ni go'zal atir gullarimiz. Oshiqamiz bir-birimiz ko'rmoq uchun, Gurringlashib mazza qilib kulmoq uchun, Bolalikni eslab mazza qilmoq uchun. Shunaqangi qalbi qaynoq jigarlarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, g'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Opa singillarimiz, oqibatli go'zal.